o'rtoq podpolkovnik. Kursant Boronov buyrug'ingizga binoan yetib keldi. O'zbekiston Respublikasiga, xalqiga va prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Oyijon, dadajon. O'g'lim, katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Sizga o'xshab boshqani xodim bilaman. Podpolkovnik Ro'ziyev. Oldindan kuzatuvga olingan obyekt bo'yicha tegishli choralar ko'rilsin. Xo'p bo'ladi. Obyektni pastdan o'tkazib yuboringlar. Obyekt kirib keldi. Onasi? Dadasi kelyapsizmi? Yo'q, hali ham ishdaman. Bugun qizingizning tug'ilgan kuni edi-ku. Lekin topshiriq bo'yicha ish olib boryapman. Kela olmaysizmi? Dadammi? Qizingiz kutayotgandi. Ha, shunaqa bo'lib qoldi. Menga ham bering, oyi, gaplashay. Alo, dada? Ha, ona qizim. Bugun kelasizmi? Boraman, faqat sal kechroq boraman. Xo'p, xafa bo'lma qizim. Voy. Sengachi zo'r sovg'am bor. Rahmat. Borganda ko'rasan. Dada, bugun tug'ilgan kunim edi. Ona qizim, tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Bugun ishim juda ham ko'payib ketdi. Yaxshi o'tiringlar, xo'p? Xo'p, mayli, yaxshi ishlang. Naflatda qolmagay nigohlarimiz. Har nedan hamisha ogohlarimiz. Yurtga kirib kelar, neki bo'lmasin. Yaxshi yomon Qanchadan qancha yoshlarning umri sendakalarni deb xazon bo'lyapti. Ularni ota-onalarining o'rniga o'zingni qo'yib ko'r.
Nima qilishni o'zing bilasan. Tunu kun bedarmiz, bochxonachilar. Qushi yasmishlarmiz, bochxonachilar. Yangi O'zbekiston yuksalar o'sar. Ona yurtimizning o'g'lonlarimiz. Endi qilmishlaringiz uchun qonun oldida javob berasiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni. Mamlakatimizda tinchlik va barqarorlikni mustahkamlash, xalqimiz osoyishtaligini saqlash borasidagi sharafli va muqaddas burchini bajarishda mardlik va jasorat ko'rsatganligi uchun Davlat bojxona qo'mitasining bir qator xodimlari jasorat medali bilan mukofotlanadi. O'rtoq general Mayor Sultonov taqdirlanish uchun yetib keldi. O'zbekiston Respublikasiga, xalqiga va prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Tunu kun bedormiz, bojxonachilar. Shu yozmishlarmiz, bojxonachilar. Bojxona taqdirlar bog'liq go'shamiz.